Tajvidli Qur'on so'raganlar uchun juda go'zal bo'lgan mushaflarimiz sotuvda mavjud. Hozircha ikki xil rangi bor: qizil va yashil. Ikkala rangi ham juda go'zal, ichki qismi ham och sarg'ish, varaqlari ko'zni og'ritmaydigan rangda. Yaqindan rasmini ko'rmoqchi bo'lsanglar, rasmini ham tashlab berishimiz mumkin bo'ladi. Buni kichkinasini размер i 17 ga 24 santimetr. Xuddi shuni katta o'lchamdagisi ham mavjud, ikkala rangida ham. Buni размер i 25 ga 34, ya'ni o'lchami 25 santimetrga 34 santimetr. Kattaligini ko'rib turibsizlar. Juda ham katta, yoshi kattalar uchun juda qulay. Harflari katta-katta qilib yozilgan, bemalol o'qishga qiynalishmaydi. Stolga qo'yib o'qishlari mumkin bo'ladi. Bu mushafni boshqa mushaflardan farqi, boshqa mushaflarimizdan farqi QR kodli hisoblanadi. Agar buyurtma bermoqchi bo'lsanglar, QR kodli tajvidli mushaf deb so'rasanglar, operatorlarimiz javob berishadi. Eslatib o'taman, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz mutlaqo bepul va oldindan to'lov mavjud emas. Yana bir muhim jihati shundaki, har bir mushafimiz diniy ishlar bo'yicha qo'mita ruxsatini olgan, ya'ni o'qish uchun mumkin bo'lgan hisoblanadi. Buyurtma bermoqchi bo'lsanglar, direct, ya'ni Instagram yoki Telegram orqali yozishingiz mumkin bo'ladi.